أهلا برا، السلام عليكم. صباح Albatta bilganidek, qarshi jamoaga qarshi kelayotganimizni Rubigana Twitter jamoalaridan o'yinni ko'rdik. O'zimizni xatoyimiz bilan uchta gol to'plashga harakat qildik, lekin imkon topolmadik. Dinamo juda aqlli o'yin o'ynadi, chiroyli himoyalandi, himoyachilari ham, chizib o'yinchilari ham chiroyli o'yin ko'rsatishdi. Shogirdlarimga katta rahmat, chiroyli o'yin ko'rsatdi ular. Shohmixel jamoani o'sha birinchi davrda yakunlandi. Jamoani undan o'yinni ko'rib chiqsak, birinchi davra boshida yomon o'ynamadi, oxirgi o'yinlarda o'sha natijadan kelib chiqib ko'proq qoniqarsiz natijada bo'ldi. Lekin ikkinchi davra oldidan jamoa o'sha o'z yo'nalishidan tolmaydimi? Masalan, yoshlar bilan o'ynadi, natija uncha bo'lmadi. Shu masala va umumiy o'sha birinchi davrga ishloq qildi. Ha, birinchi davra uchun men shogirdlarimga katta rahmat aytaman. Bo'lsa ham, lekin kattalar kabi harakat qildi, har bir o'yinga g'alaba uchun chiqishdi bo'ldilar. To'g'ri, yoshlar bilan ko'p o'ynadik. Orada kattalarni ham qo'shib o'ynatdik. Lekin hammaga birinchi navbatda imkon o'yinga berdik. Hammasini ko'rib oldik. Endi nasib rahbariyat bilan ikkinchi davrada o'zgarishlar qilamiz. Xudo xohlasa, maqsad birinchi navbatda Pro Ligada qolish va shu mahalliy o'yinchilarni futbolga chiqarish. Demak, yoshlar bilan o'ynagan taqdirda ham jamoa keyingi ikkinchi davra oldidan qanaqadir taqdirda o'zgarishlar qiladi, ya'ni tajribali futbolchi chaqiriladi. Bir ikkita albatta tajribali futbolchi chaqiramiz, ayniqsa shu jamoani kuchaytirish uchun.